ruhiy tarbiya mashoyixlari, ustozlar hammalari banda uchun eng yomon ofatlardan birinchi o'ringa qorin shahvati bilan farj shahvatini qo'yishadi. Farz deganda jinsiy aloqa a'zosi hisoblanadi. Shu shahvat, qorin shahvati va farz shahvati bandani buzilishiga, badxulq bo'lishiga, aynishiga, osiy bo'lishiga, gunohkor bo'lib do'zaxga tushishiga, hatto kufrga yetishigacha sabab bo'ladigan ikkita katta ofat deyiladi ikki narsani. O'tgan ummatlarning hammasida mana shu ikki ofatni oldini olish, odamlarni shundan qutqarish uchun turli choralar ko'rilgan. Lekin hammasi muqaddimada aytganimizdek, odamlarni o'zini tarafidan ko'rilgan choralar bo'lganligi uchun to'liq muvaffaqiyatga erishilmagan. Ba'zi bir qavmlar aynan shu ofatlar tufayli halokatga ham uchragan. Misol uchun Lut qavmini Alloh subhanahu va taolo aynan farz shahvati tufayli, demak, yerni ostidan ustiga qilib jazolagan. Butun bir boshli ummatni shunaqa holatga tushib qolishiga aynan shu farz shahvati sabab bo'lgan. Odam atoma bilan momo havoni jannatdan haydalishiga qorin shahvati sabab bo'lgan. Alloh yema degan narsani yeb qo'yganlar. Shaytonning ig'vosiga uchib. Shuning uchun bu ikki ofatdan mo'min musulmon banda nihoyatda ehtiyot bo'lishi kerak. Va bu ofatga yaqinlashib qolgan bo'lsa, hazir qilish kerak, chalinib qolgan bo'lsa, shifolanishga o'tish kerak. Qorin shahvati ovqatni ko'p yeyishlik tufayli insondagi ko'p fazilatlarni yo'q qilib tashlaydi. Biz o'zimizni istilohimizda xalq tilida aytganda qorin bandasi bo'lib qoladi. Qorni nima desa shunga xursand bo'laman desa o'shini qiladi. Oziq-ovqatni, yaxshi ichimliklarni mashinaning ketidan yuraveradi, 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 semirib ketgan bo'ladi. Uni oqibatida boshqa shahvatlar ham chiqadi. Kuchli ovqatlarni ko'p yeyishni oqibatida farz shahvati kuchayadi. Yana boshqa shahvatlar kuchayadi. Ularni orqasidan ham ketadi. Allohni unutadi. Odamlarga rahim qilishni unutadi. O'zini, demak, gaplari birovga ta'sir qilmay qoladi. Birovning gapi unga ham ta'sir qilmay qoladi. Shaytonning malayiga aylanib qoladi. Bu ofatni muolajasini, davosini eng to'g'ri yo'li ilohiy ta'limot ostidagi, demak, islomiy yo'l hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Ma mala'a ibn adama ina'an asharru min batnihi." Odam bolasi to'lg'izgan idishlarni ichida eng yomoni qornidir deydi. Har xil idishlar bor, odam to'lg'izadi. Qorindan bir idish ekan. Ana o'shini odam bolasi to'lg'izgani eng yomon idish shu ekan. Nima uchun? Ortiqcha to'lg'izib olsa har qanday dardlarga, balolarga giriftor bo'ladi. Har qanday balo giriftorlar ortiqcha ovqatlanishdan haddan tashqari, demak, kishilarni badnafs bo'lishidan kelib chiqadi. Shuning uchun bu narsani kim giriftor bo'lgan bo'lsa ko'p ovqat yeyishga yaxshilab himmat kamarini bog'lab sanab bo'lsa ham kunda oz-oz qilib mo'tadil holga keltirish kerak. O'sha hadisning davomida Rasululloh sollallohu alayhi va sallam aytadilarki, "Bi hasab ibn adama luqaymatun yuqibna sulbahu. Wa in kana la budda minhu fa sulsun li ta'amihi wa sulsun li sharabihi wa sulsun li nafasihi." Odam bolasi uchun uni qaddini ko'tarib turadigan luqmalar kifoya qiladi. Qaddini ko'tarib turadigan luqmalar bo'lsa bo'ldi. Sog'lig'i yaxshi ushlanib turibdi, qaddi mustahkam, ishini qilyapti, ibodatini qilyapti, bo'ldi. Ortiqchasini keragi yo'q. "Juda mayli bor endi" deydigan bo'lsak, deydilar,
qornini uchdan birini taomga to'lg'izsin, uchdan birini suyuqlikka to'lg'izsin, uchdan biri nafasiga qolsin deydilar. Ana shu eng mo'tadil, eng yaxshi holat shu. Alloh taolo ham Qur'oni Karimda a'uzu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim, kulu vashrabu va la tusrifu degan. Yenglar, ichinglar, ammo isrof qilmanglar. Isrof nima? Isrof keragidan ortiq yeyishlik. Harom narsalar bir luqma ham yeb bo'lmaydi. Bu halol to'g'risida ketyapti. O'zi halol narsa, lekin keragidan ortiq yeyish mumkin emas. Ana shu yuqoridagi oyatni bir g'ayridin odam eshitganda Madinada musulmonlarga aytgan ekan, "Ya qoyil qoldim. Sizlarning Qur'oningizda butun tib ilmini bitta oyatni yarimiga joylab qo'yilibdi" degan ekan. Haqiqatan insof bilan mo'tadil oziqlangan, ovqatlangan, odob bilan ovqatini yeb yurgan odamda kasallik bo'lmaydi inshaalloh. Hozirgi kunni ko'p kasalliklari yo ovqatni yetishmasligidan yo ziyodaligidan. Mu'tadillik islom ko'rsatgan mu'tadillik bo'lsa, alhamdulillah boshqa sabablar oriz bo'lmasa, insonning sog'lig'i nihoyatda chiroyli ravishda bo'ladi. Ana shu ma'noda demak, biz bu narsani yaxshi tushunib badnafslikdan saqlanishimiz, mu'tadil ovqatlanishimiz kerak. Shu yerda ulamolarimiz yana aytadiki, ba'zi bir shariatni ruhini to'g'ri tushunmagan, o'zini taqvodor tasib g'ururga ketganlar o'ziga kerak narsani ham yemasdan o'zini o'zi qiynaydi, bu mutlaqo noto'g'ridir. Hatto ba'zi birlari chimxo'rligining oqibatida farzini ham ado etmay qoladigan narsaga holatga borib qolgan bular. Bular sunnatga xilofdir, dinimizga xilofdir, taqvo emas, ahmoqlik, shaytonning vasvasasidir deydilar. Ana bu narsani ham biz demak yaxshi bilishimiz kerak ekan. Demak, o'zimizni ovqatlanishimizni yo'lga qo'ysak, bad xulqliklarni ko'pini oldini olgan bo'lamiz ekan, yaxshi xulqlarni ko'pini inshaalloh osonlik bilan qabul qiladigan holga kelar ekanmiz.